Doğrusunu etsem ben şey iki de temel giraf yani farkı ge kopçuluğu var mıydı? İkken onu hem emirte de böyle şeydi. Girece ge emirte mi yemiz kötü mü? Ben size orge bugünkü videoda cevap olasını. Assalamu alaikum selam bir girece diz küçürüm de gayse zuhurdan sağlık diyelim. Girece uçun aslı emirt kere mi? Emiz kötü kılış kere mi? Emiz kötü kıpoysayız hata mı doğru mu? Emirt kıpoysayız hata mı doğru mu? Şu sorulu ki bugünkü videoda cevap olasını. Demek bize kettik siz güzel işte devam edin. Video yok varken bize like basıp koyuşuyor. Biz hani kolla kodlar. Pasta video yoktu diye yazıp koyuşu unutma. Grizzly'den davalan mahcup olsa ile numara kaldırır ama müracaat kılışız mümkün. Kettik demek kolumda bir tanesi de M-Skate'e durdu. Bir tanesi de M-Erti. Bunların farkı ne de özü? Ne mi ki bize Grizzly'e fakat yine M-Erti kılış gerektiğimiz. M-Skate'e kısaca. Bu muydu mu? Demek de olsa birinciden M-Skate'e ne? Sıra ki farkı veriyoruz ki M-Erti'ne ait bakalım. M-Skate bu kompüter tomografi bo'lib qattiq to'qimani to'g'ri oladi hamda aynan suyaklar uchun mo'ljallangan. Do'sa, suyak qismimizda asparozlarini yoki misol uchun o'sha asparoz bu murdlash yoki o'sha zichligini pasayib ketishi. Shunaqa tosh bilan qumni farqi bor, o'shanga o'xshab zichligini pasayib ketishini, sizlarga to'g'ri tushuntiradigan bo'lsak, masalan, suyak sinishini, suyak dars ketishini mana mana shu tomografiya ko'rsatadi. Kentür tomografiyası demek kattık tokumanı görsetedi. Tamam. Cüdeyim köpçülü insanlığa mesela farkı var mıydı? En skete dostu bana boş miyesini kabığı. Yani o şey skeletimizi boş miye skeletini obiradı. Yok ki tanımızda hemen skelet kısmımız var. Ayağımızı suyagi. Bilimizde suyayları. Bana umurt kıpoğunasını bana tos kısmı. Tosta suyaydı mı ama var mı? Yok ki tosta o şey sineş. Yok ki nimadır. Misol uchun tepadan tarz tushib ketgan bo'lishingiz mumkin. O'shanda sinish bo'ldimi, siljish bo'ldimi, chiqish bo'ldimi? Hammasini MSKT ko'rsatadi. Bizda ko'pchilik holatlarda lekin grija uchun ham MSKT qilib qo'yadi. Nima uchun grijani MSKT qilmaslik kerak? Mana endi bunisi MRT. MRT'da nerv kanallari aniq ko'rsatilgan, disk qanchalik darajada oqib chiqqani to'g'ri ko'rsatilgan. Nima uchun bo'lsa? Chunki MSKT yumshoq to'qimani oladi va bizga disklar bular yumshoq bizani egiluvchanligimizni ta'minlovchi disklar va mana shu egiluvchanligimizni ta'minlagan uchun o'nga chap qiyshaygan uchun bu disklar yumshoq. Demak, yumshoq to'qimani oladigan bizga apparat kerak. Bu apparat aynan MRT. Mana shu MRT tomografiyasini biz disk grijasi uchun amalga oshirishimiz kerak. Ko'pchilik adashadi, doktorlar, vrachlar mana mana shu tomografiya falon misol uchun klinika bilan ishlashadi, o'sha klinikada MRT yoki MSKT'ga jo'natib olishadi. O'sha joyda tushasiz, ko'radi. Misol uchun mana bizda tajribaga ko'ra bitta insonda beli oddiy og'rishi bilan borgan va bitta klinikaga borganda o'ziga yaqin klinikaga o'sha klinikani o'zida yo'q MRT'ga tushirgan. Lekin u MSKT bo'lgan. MSKT'da 11 mm grija yoki teylarida 5, 7, 4, 3 ta 4 ta grija chiqarib tashlagan. Biz aytdik, MRT'ga tushib keling. MRT tomografiyasi qilib keldilar. Yoshlari katta xola operatsiya deyishgan 11 ni ko'rib, ular yig'lab og'riq, past og'riq kattalashib ketgan. Og'riq kuchayib ketgan, yuraklari siqilgan, boshqa muammolar yuzaga kelgan. Ana o'sha holatda 11 mm MRT qilganda 4 ta grija emas, 4 ta nahang emas, bitta kichkina laqqa baliq, ya'ni 3 mm protruziya chiqib turibdi do'sa. Shuni hisobiga MRT aniq oladi. MSKT'dagi disk uchurma millimetrlariga ishonish kerak emas, razmerlariga. Siz o'zingizni grija bo'lganligidan gumon qilasiz. Belingiz masalan, yoki egilganingizda belingiz, yoki oyog'ingizga tortsa, belingizdan bitta bo'ksangiz bilan dumbangiz, boldiringiz og'risa, mana shunaqa bitta bel, bitta bo'ksa oyoq pastga qarab tortib og'risa, buni holatida grija bo'lishi mumkin va buni siz MRT tomografiyasi qilish orqali aniq millimetrlarni bilib olasiz. Demak, bugundan siz bilib oldingiz, mana shu videoni kuzatgan inson siz bilib oldingiz, MSKT nimani, MRT nimani tekshiradi. Bu qattiq to'qimani MSKT bu bizga kerak emas, MRT yumshoq to'qimani aynan bizga kerak. Boya aytib o'tdim, bosh miyasini tepa qismi, ya'ni skelet qismini MSKT, agar ichidagi miya qismlarini biron to'qimalarini ko'rmoqchi bo'lsak, MRT'ga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Shuni hisobiga bo'lsa, nimani o'zi tomografiya qilamiz. O'shanga qarab, qattiq narsani tomografiya qilsa, MSKT yumshoq narsalarni, tanamizdagi yumshoq qatlamlarni tomografiya qiladigan bo'lsa, MRT'ga murojaat qilishimiz kerak. Do'stlar, juda ham ko'p miyalarga qo'yamiz, lekin bizga MSKT ko'p kelyapti. Mana shu MSKT'ni ham bemorimizdan hozir bevosita olib tushib keldim. Olib kelib, misol uchun sizga ko'rsatyapman. Demak, bular ham MSKT qilib qo'yganlar, noto'g'ri millimetr.
Şunu hesabıge John kuydurup aytanızı, agar grijani bilmoqchi bo'lsangiz, MRT qildiring. Şimdi bize aniq ko'ramiz, aniq tashxis qo'yamiz, aniq davolab berishga harakat qilamiz. Hammasi Allohdan, lekin bize aniqlikda bo'yicha shunga qarab intilamiz. To'g'ri tashxis 30% davo. Grijani bo'lsa MRT qilishni unutmanglar. Şimdi bir necha yil oldin qilgan MRT'larni hozirgi MRT'larni solishtirish imkoni bor. Agar bir necha yil oldin yoki bir hafta oldin ham MSKT qilib, mana bugun shunaqa inson ham bor. MSKT'si uje boshqacha, katta millimetrli, MRT'si kichkina millimetr. Shuni hisobiga bo'lsa, umuman olganda MRT, MSKT qilganingizda ikkalovini solishtirish ham imkoni yo'q. Bular noto'g'ri sifrlar. MSKT'da endisi. Shuning uchun solishtirishga ham oson, keyinchalik qilsangiz ham yoki hozirgi kunda ham grijangizni bilmoqchi bo'lsangiz MRT qildiring, boshqa muammo yo'q. Davolanmoqchi bo'lsangiz pastda nomer qoldirib olaman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan diskutor mutaxassis Zuhriddin Saroqdinov bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, yoqdi foydali bo'ldi doktor deb kommentariyada yozib qo'yib, videoga like bosib qo'yishni, grijasi bor do'stiga jo'natib qo'yishni unutmang.